Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ildamirjon, moshinlar qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga ishlasin. Taylardan shamol o'tib tursin. Mana bolalar otasiga yangi Cobalt olib berishdi. Mana hali biz nomer, mana kecha kechqurun chiqib ketdi mana. Qarang, ranglari ham qanday chiroyli mana. Mana. Och, ana сиденье larini ochdi mana. Yangi mashina hidini. Hidi ham zo'rda buni. Mana чехол lari ham заводской qo'yilgan. Чехол mana. Mana gap yo'q, mashina mana. Raboy qara qilingan yangi выпуска Cobalt bu. Eng oxirgi avtomat коробка. Mayli, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana uchrashguncha xayr. Manzura, moshin qulluq bo'lsin. Bir yaxshi kunlarni to'ylar ishlatinglar, taylardan shamollar o'tib tursin. Rahmat, bolalarni o'qituvdik, mana hammasini qiynalib bo'lsa ham endi mana hosilini beryapti. Ha, hosilini beryapti mana. Beryapti, nasib bo'lsa, moshinlar olyapti, o'zidan o'nsin, o'ssin hammasi. Shunday bo'lsin mana. Mehrli, oqibatli bo'lsin. Shunday bo'lsin, ha, shunday. To'ylar bo'lsin, nasib bo'lsa, to'ylarga xizmat qilsin. To'ylar xizmat, yaxshi kunlarga ishlatinglar. Ana shu yigitlikda buvasi. Ana shunikimi? Moshin qulluq bo'lsin. Qulluq. Молодец, ana. Mana. Mayli, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana uchrashguncha xayr.